13-14 ноябр кунлари Тошкентда Taekwondo ITF юнолиши бўйича Осиё кубоги бўлиб ўтади. Minga yaqin ishtirokchilar ro'yxatdan o'tishdi. Ularning 400 nafari qo'shni davlatlari, 600 ta ishtirokchi sportchilar o'zimizani O'zbekistondan. Unikiga yaqin davlatlar qatnashadi. Qo'shni davlatlarimiz ulardan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Indiya, Pokiston hamda Rossiya Federatsiyasi. Oldingi Osiyo chempionati Indiyada bo'lib o'tgandi. Bizani davlatni kuchli deb bilib, bizni davlatda o'tkazishni belgilashgan. Hamda mana bu yilgi Osiyo chempionati kubogi O'zbekistonda o'tkazilyapti. Musobaqamizda yoshlar, o'smirlar hamda kattalar terma jamoasi qatnashadi. Mana 4 kun qolgan bo'lsa, xudo xohlasa yurtimizni bayrog'ini balallarga ko'tarishga harakat qilishadi. Musobaqani o'tkazishdan maqsad shu o'sib kelayotgan terma jamoani shakllangan holda Sloveniyada bo'lib o'tadigan Jahon Kubogiga olib chiqish.